14 yanvar ge. 14 yanvar. Erkekler günü ge. Erkekler günü ge. Sandala, sol sol. Troitskilerim var. Hama darsa aldı yine skitge uçuşu bayramla ki yine. Aha. Olmaydı bu mu? Ben ettim. Yok, benim patışlarım ge. Bir yarım yılın açıldı mı? Kıbır asıldılar dedim. 1000 dolardan kan balans oturuyor. Yani. 1000 dolardan balans oturuyor. Hazır kunda 5 yarım. 5 yarım milyon. Şaşırıp kolam. Bir yarım milyondan bulmadım. Daha önce Namangan'da işlep çıkarış uzu vadide mi nakayın yaptı? Benimce bulmasa gerek. Kulaz dostlar 1 milyon 300, 1 milyon 400'lik bana bu karavatlar, bir kişilik divanlar. Hazır kunda Toshkent şahar dastakası bulan 1 milyondan bir şey yaptı. Bize kuda kalırsa da arkada uzgarış demeyim. Yani zor ketti deyip, narx ko'tarib olish yo'q. Halol narsa yo'q. Halol narsa orqali bo'ladi. Boshlang'ich to'lov nimasi yo'q. Faqat to plastik karta bo'lish kerak, pasport bo'lish kerak. Plus o'tgan safar 1.5 milliondan mana bularni qo'yganidek, Azamat aka ozgina minusga kirib qotdilar. Shurat aka narxlarni ko'tarmasak bo'lmaydi deb. Shurat aka narxlar ko'tarish yo'q aka endi. Xohlasa ko'tarmaymiz. Ko'tarmaydi, o'sha 1.5 milliondan ketadi. Nimadan ketadi, xudo xohlasa. Ha, boya men rosa quloqim deydingiz, 1200 qo'shmasak bo'lmaydi, bo'lmaydi. Men aytdim, yo'q, meni patishlarimga 1.5 milliondan aytildimi, qilib berasizlar deb. Do'stlar, mana shoshilib qolinglar, Instagram obyektivlarga berilgan Instagram juda ko'p odam kelib olib ketishadi. 1.5 milliondan bilmadim. Daje Namanganda ishlab chiqarish o'zi vodiyda bunaqangi narxda menimcha bo'lmasa kerak. Bo'lmasa sekin obzorimizni boshladik. Azamat aka, sizga beraymi Mavrudingami? O'zingiz bir gapiring. Bitta patishlar bilan ko'rishib olsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli mijozlar. Birona mebel do'koniga golok olib keldik. Do'konga golok. Xudo xohlasa. O'sha aytilgan narxlardan qilib beramiz. Ba'zi bir odamlar nam ovoz yaxshi eshitilmay qoladi-da, mana bu. Qilaman deb qilsinmi mana yerga. Ana bo'ldi. Ba'zi bir xalqimizda nima bor? Ana naql bor, u klient o'rgatib olgandan keyin narxni ko'taradi, boshqa qiladi. Daje telefon qilib ham 3ta 4ta fuqarolar menga shu narsani aytdi. O'sha ertaga suvda yurishib ketgandan keyin narxida o'zgarish bo'ladimi yo'q? Biz xudo xolisi narxida o'zgarish qilmaymiz. Ana zo'r ketdi deb narx ko'tarib olish yo'q. Avvalambor xudoda hamma narsa. Shu 1.5 million. 1.5 milyonda tekis qo'yib beramiz. Bo'lsa boshladik-a? Xalq uchun, rozilik uchun. Xo'p, do'stlar, ichi ochiladi. Mana ochiladi mana. Mana yo'q, ochiladi. Bu yerdan ochiladi. Ichi ochiladi. Sandiq qilsa bo'ladi. Shu idishlarni qo'ysa bo'ladi. Mana shu ochiladi, mana bu tomondan ochiladi. Shuradagi aynimaysizmi? Siz aynimang. Boydan beri quloq miyam yedi. 200 ming qo'shmasak bo'lmaydi, bo'lmaydi. Men 200 ming qo'shmaymiz, Azamat aka. Aytgan gap o'tilgan o'q. 1.5 milyon. 1.5 milyondan. 3 milyon 150 mingdan, 3 milyon 150 mingdan. Qilib beramiz. Bugungi sanamiz nechchi? Bugun 11 iyul. 12mi? 12 ekan. 12. Bugungi sanani chiqaryapmiz do'stlar. Hozir narchi nechta qoldi? Narchida hozir 1 2 3 4 5 6 7 8 ta. 8 ta narchida qoldi. Bu ikkitasi urush sotilgan. 3tasi sotilgan. 3tasi sotildi. İkkitasini kelin kecha ham bor edi. 2ta sotildi. 5ta sotildi. Kecha kechqurunda mana bugun keldi-da bular, to'g'rimi? Bugun hozir. Hozir keldi. Xo'p. Mana do'stlar 1.5 milliondan tanlab olib ketasizlar. Keyin buchi 3 million 150 mingdan bu. 3 million 150 ming so'm. Mana u yoqda karavatlar bor 900 ming so'mdan. Ularni ham ko'rsatib o'tdim. Mana karavatlar 900 ming so'mdan. İyi qarang, boshqa joylarda 1 million 300, 1 million 400 mana shu qaraqar karavatlar. 900 ming so'mdan qilib beramiz. Tagi sandiq bo'ladi, ochiladi. Ha, tagi sandiq ochiladi. Mana mana shu ko'p. Dastavka, dastavkani gapiring. Ko'pchilik 900 ming so'm. Dastavkasi yo'q, dastavka alohida bo'ladi. Dalas, dastavka alohida. Dastavka alohida. Nechta bo'ladi primerana Toshkentga? Shahar ichida 100 ming, 150 ming joyiga qarab qilib beraveramiz. Xullas do'stlar, 1 million 300, 1 million 400lik mana bu karavatlar, bir kishilik divanlar. Hozir kunda Toshkent shahar dastavkasi bilan 1 milliondan qilib berishyapti. Mana mana. Buni keyin arzon varianti ham bormi? Shuni ham aytib o'tingda. Arzon varianti ham bor. Xudo xolasa uni ham olib kelamiz. Hech pulda bo'ladi arzon. 600 ming, 700 mingga ham bor, lekin bu kachetva bo'lmaydi. Bu kachetva bo'lmaydi. Mana bu kachetva bo'lmasa ekan 600-700 mingga to'g'ri. Ba'zi bir Instagramda yozibdi kommentariyaga 600 mingga oldim, 500 mingga oldim deb. Farqi bor. Ha, farqi bor albatta. Uni ham olib kelamiz, yonma-yon qo'yib solishtirib beramiz.
Bana var mı bu? 2 yaşıydı. 2 yaşıydı? Şika 1 milyon 300 lira beraber. 1 milyon 300 bin son. 2 yaşıydı. 1 milyon 300 bin ya? Evet, teyi tortmaları yan bu. Dastafkaları? Dastafkası bu. Dastafka bu ara mı da? Şurada ki. Dastafka. Yo, dastafka. Yo, onu yakamayın. Hardan şunu yakınayım. Patçıda yok, ne yapayım? Yani patçıda en arzun cahit yapmam ben. Sen benim arzum, o zaman ondan bakmış kapıyor. Dostlar, ben kere olsam kaçıyor oradım. Fakat bizi kıyneyesiz, aksiyon, faks, patçıda yok. Dostlar, sınav olsa biz boz. Arbatta olayık ve patçıdan boz koyuyoruz. Sınav için kadar videoda çıkartıp oturuyoruz. Bunu her kıl raylarda kıbır uğrağınız. Her kıl raylarda kıbır uğrağınız. Kalesi seri, kalesi astaga raylıydı. Ok ray, jemçuk ray. Oqqa seri shunaqa qilib. Kerak kirib o'taylik bo'lmasa yuring. Muammo yo'q. Bu yerda zuqi. Kvartira kerak bo'lsa, mebel olib bozorda yo'q, topamizlar ham. Mebel olib kelib murojaat qilaversangiz mumkin. Azamat aka o'zlari murojaat qilaverasizlar. Kvartira kerak bo'lsa zuqiga murojaat qilaverasizlar. Realtor Realtor Ali. Do'stlar, xullas mana Arkaning to'g'ri da mana Verona mebel Toshkentda. Bu tomondan Buloyotdan kelasizlar, bu tomondan Urg'izorga Karmushga kirasizlar. Ichkariga kiramizmi? Azamat aka keling. Hop. Aha. Oy, stilni yaptı. Bular chiqdi. 5 bildan boshlanadi. Bu yong'oqdan 650 mingdan donasi. Orqalari pardalar. Qurra. Lekin men to'g'ri aytaman 650 mingdan, lekin konkret narxlar yo'qyapsiz. Buni 500 mingga ham bor. 900 mingga ham bor. 500 mingga ham bor. 500 mingga kerak bo'lsa kerak. Ha, kerak bo'ladi. Sifati boshqa bo'ladi. Bu yong'oq. Yong'oq. O, ana bu narsa. Klientlar o'sha Moriddin tushuntiradi. Tirish mumkin. Yaxshi mi? Ya mordinga berasizmi? Qar mordin gurillatchi. Bo'laqadi. Nimalar qarayapti? Qani keling. Sandiqlar, stol, Troitskiylar ham bor. Hamma narsa oldin yana skidga o'tishdi bayramdan keyin yana. Xolasa. 14-yanvarga. 14-yanvar. Erkaklar kuniga. Erkaklar kuniga. Ana. Naski emas, sandiq sovg'a qilish kerak. Mana yangilar keldi. Yangi modelimiz keldi mana. Xo'p. 450 ming so'mda yong'oq 100% qoplama model, orqalari ham chiroyli parda, niyabishni ishlangan. Ko'rsak aytadiki, Verona mebel yomon narxlarda yoqadi deyapti-da. 450 ming. Yo'q, yoqish kim uchun? Klientlar uchun. Klientlar uchun elga xizmatmi? Shunday, qimmat sotish kerak emas. Aytayapman, kam-kam ko'ram. Ha, o'zbekchasi kam-kam yeymiz, hamisha yeymiz. Ha, shunaqa. Shunday. Shuni aqlga rioya qilamiz. Va sandiqlar nechta bo'lgacha sandiqlar? Sandiqlar har xilda aka mana. Eng arzon variantlari mana mamnundan bo'ladi. Ona bolasi 500 ming so'm. 500 ming so'm mana. Mana bular komplekt ona bolasi 1 million 200 ming so'm. Mana xuddi o'shanga o'xshaydigan arzonroq variant so'raganlarga 800 ming so'm. Mana. Har xil endi mana high tech model so'raganlarga mana 800 ming so'm high tech modellarimiz. Mana. Mana bular 850 ming so'mdan high tech model so'raganlarga. Ya'ni emasiga qarab ketaveradi. Do'stlar, qaranglar, hozir men video chiqarganimdan keyin, 1 kundan keyin bu tavallar bo'lmay qolishi mumkin. O'shaning uchun ertaroq kelib, screenshot qilib, o'sha narxlar bo'yicha talab qilinglar. Mana mana bularni ko'pchilik ko'rsatib o'ting. Bir oydan keyin kelibdi shu narsani so'ray. Bir oygacha qolmaydi bu yerda, bir haftadan keyin bu tavallar ko'rinadi. Mana modeldan 10 ta edi, rang-barang edi. Mana 10 ta. 3 xil rang qoldi. 3 xil rang qoldi. 3 xil rang qoldi. Bularni o'tgan hafta o'zim chiqarib o'tdim, 10 ta edi. Hozir 3 xil rangi qolibdi. Mana. Nechta puldandi? 300 dollar, 400 dollar satılgan, 300 dollardan vergan. 400 dollar ya da hazır kunda 300 dollardan dostlar ketti bana. Ha, bir adam ambulanım kursat öteyim. Bana. Troitski stolsullarını yangi modeller kigen. Aha. Atılı yapıladı genç, hardayım gidi. 4 milyon, 4 yarım milyon satılgan. 3 yarım milyon sonra skitkede dastafka, ustanofka kibiram. Tamam, içi de. Ayağları, nimalar, nircevike kılıngan. Bunu materyal liseyem var bana, ayağları yam. Mana bular ham temirli bo'ladi. Mana mo'yishi material bo'ladi. 5 million sotilgan, 4 million so'm skidkada, 1 million so'm skidkada. Penal komutlar skidkada. Qaysilar penal komutlar skidkada? 2.5 milliondan donasi. Donasi 2.5 million so'm. 2.5 million so'm. Bu 2 dona qolgan, o'sha uchun skidkaga qo'ydik buni. Necha dona qolgan? 2 ta qolgan, o'rtasi sotilgan, 2 ta qolgani 2.5 milliondan. Mana do'stlar, bor-yo'q 2 ta qolgan. 5.5 million so'm skidkada, o'zi faqat. 5.5 million. 5.5 million komplekt model. Komplekt. Komplekt 3 talikmi? 3 talik mana shu uchalasi. Komotor o'zi misol 5.5 million so'm sotilganda buni. Ha. 2 metrlik komotor o'zi. Komplektini 5.5 millionga o'zini beraveradi. Ye, gap. O'z eski narxi 7-8 million. 1000 dollardan kam baland sotilgan zavodga. 1000 dollardan baland sotilgan hozir kunda 5.5 million so'm chiqdi. Bitta qolgan o'sha uchun beraveradi. Shoshilib qolamiz. Bitta mana shu vitrinadan ham beriladi. Vitrinadan o'zini beramiz. Ana 5.5 million. Ana do'stlar. Mana modelimiz bor mana.
buna hangi imkoniyatdan foydalaninglar mana. Hozir sezon tugagan. Bozorda 80-69 penalka mo любой joyda so'rasan 8 million 8.5 million so'm sotiladi. 6 million so'm qilib beraman. Ye, ana 2.5 million skidka do'stlar. 2.5 million tezda kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, chunki sizlar uchun har doim foydali videolarni chiqarib o'taman do'stlarim. Mana. Buni qarang. Dahshatki bu. Oynalarning orqasi ham farset qilingan. Prostoy oyna emas, uni qimmat oyna qilingan. Oldlari mana qo'li kesmaydi, charxlangan. Akuratni. Faqat mana shu vitrinadagini shuna taqib berasiz. Buni yengilari bor. Mana do'stlar qaranglar mana. Yo'q, haqiqatan juda go'zal. Narxi esa o'zim chiqarib o'tganman 8 million, 9 million shatrofida. Hozirgi kunda 6.5 million. 6 million. 6 million ana. Bozor bemalol narxlarini surishtirib kelaversin. Lekin dastavkasi do'stlar pulli bo'ladi meningcha. Dastavkasi alohida. Alohida, chunki skidka bo'lgan tovar dastavkasi alohida. Endi dastavka shaharchiga ja borsa 100 ming 50 ming ya 150 ming so'm bo'ladi da, jaqimmat bo'lgan joy. Oo, bu yoq desa yangi mebellar kelib turibdi do'stlar. Mana yangi mana modellarimiz yana bu yoqqa tushyapti, bu yoqqa ketyapti. Xullas do'stlar, eski modelni hammasini, eski model bo'lganda ham 2023 yil modellar hammasini ko'proq skidka qilib, mana qani 2024 yangi modellardan kutib qolishingiz mumkin. Shoxlilardan bir aytib o'ting. Qani? Shoxli modellarimiz ham kelgan yangilari. Xo'p. To'mon desa, qomatli bu yoqda ham bor edi yana. Mana bu yoqda ham bor, bu yoqda ikki xili bor. Mana ham bu modelimizni 750 dollar qildik, 4 talik. Aha. Juda zo'r. Bu 1000 dollardan baland sotiladi, chunki sidenalari olinadigan, qo'llarda salfetkalari bor, o'tiradigan joylari ham keng-keng, juda chiroyli ishlangan. O'zi 1000 dollar sotilgan, 750 dollar. Ana do'stlar, foydalaninglar. Rangini har xil ranglarini qilib beraveramiz. Hozir dekabr, yanvar, hozir ko'pchilikda, masalan, pul muammo bo'ladi. Shu bois pul muammo bo'lgan vaqti sexaviklarga ham pul kerak bo'ladi, mebelchilarga ham pul kerak, pul chiqarish kerak, pulni yilda oxirini uch yopmaganlar bu yil yopish harakat qiladi. O'shaning uchun do'stlar, arzon narxlarda berib yuborilyapti. Ertaga bu sezon kelganda bularni 1000 dollardan kamiga ola olmaysiz. Hozirgi kunda narxi 700 dollar, 750 dollar. 750 dollar. Dastavkasi alohida bo'ladi. Chunki o'sib ketgan zavodskoy narxi bular hammasi. Va undan ham zo'rlari. Mana 1.5 ming dollar sotilgan. Quyma simola bo'ladi. Qoshlariga, mana bu simola joylari ichiga polni temir tashab qilingan. Og'irligini o'zi ham vabshi zo'r. Xitoydan original ishlangan, 1.5 ming sotilgan. 4 ta donasi 150 dollar. 1250 dollar. 250 dollar o'zining kassa narxini qilib qo'ygan. Shunaqa. Ana ya'ni ishlab chiqarish kassa narxida. Shunaqa. 1250 dollar o'zining kassa narxi, o'zi 1.5 ming sotadi, bozorni surishtirib ko'rsang biladi. 1250 dollar. Buni dastavka qilib beramiz. Chunki bu nozik narsada ham qoshlari, nimalari og'ir, ham o'zimiz dastavka qilib olib borib o'rnatib beramiz. Ana, bo'lmasa, keyin bu tomonda Stosullar qolmapti-da uje. Stosullar yengilga tugadi, yana bir haftalarda yangi video chiqaramiz, xudo xolasa yana vitrinani to'layapti asta-asta. Mana, bor yo'q mana bu tomonga. Oldin rosa ko'p edi stosullar. Hammasi ketib qoldi, barakalla. Ey, inshaalloh. Hamman ishlar yaxshi bo'lsa, mana pufiklar olgan mebelga, podarkaga, tekinga. Hozir ikkitadan podarka qilamiz. Pufiklar bor. Mana do'stlar, mebel do'kon ko'rinishi. Xo'p, endi shohli modellar yana bu yoqda. Mana shohli modellar. Mana bitta mana shu yetim bo'lib qolib ketdi, do'stlar. Mana shuni kesalaring 3 millionmida azamadagi 3 million qilib berib yuborayotganmidingiz? 3 million. 3 million 4 million sotilgan o'zi 2 million so'm skidkada bitta mashina o'zi. 2 million. Ana mehmonxonaga, masalan, salonga, do'konga qo'shib juda ham chiroyli ekan. Mehmonlarning kelib bemalol mayotdan stulcha qo'yib qo'ysa, bemalol o'tirib kofe, choy ichib, mazza qilib o'tirar, yumshoq mebelda. 2 million hozirgi kunda. Zavoddan ham arzon narxda, chiqadigan narxdan. Ya uje eng taqalgan narxida bu zavodda bunaqa narx chiqmaydi. Xullas, ana. Mana bu Turkiyalardan qolmadi. Yo bormi? Bor, bor, bu Turkiyadan. Qorasidan qolmadi, mana shu rangdan. Mana bundan bor, bu rangidan bor, temni sini. Mana bejiy rangidan bor. Aha. Mana hamma rangidan bor. Ana. Is buni salatiy rangi ham bor u yoqda. Buni narxi adashmasam 105 dollardan edi. 105 dollardan 100 dollar qilib qo'ydik. 100 dollar. Ana do'stlar. 105 dollar edi, 100 dollar. Buni o'zim aylanib bozorda razvedka qilib yurgan vaqtim endi qanday qiziqib ko'rgan vaqtim 130-140 dollardan turibdi. Hozir esa Verona mebeldan 100 dollardan olasiz. Aytilgan gap otilgan o'q. Shu bois agar meni pulim yetmaydigan bo'lsa qanday? Pulsizam to'lovsiz muddat variantga olish mumkin. Ya'ni halol narsa orqali. Halol narsa orqali bo'ladi. Boshlang'ich to'lov nimasi yo'q. Faqat plastik karta bo'lishi kerak, pasport bo'lishi kerak. Ko'pchilik plastik kartasi ham 5 oy 6 oy mobaynida pul obrot aylangan bo'lishi kerak. Ana bo'lmasa. Ko'pchilik plastik kartasi ham 5 oy 6 oy mobaynida pul obrot aylangan bo'lishi kerak. Ana bo'lmasa. Do'stlar, bo'lmasa sizlarni video mebelda kutamiz. Albatta like, podpiska ham bosib qo'ysizlar. Sizlar uchun Xurshid Abzor, Toshkent bozor kanali foydali video chiqarishda davom etadi. Barchani 2024 yil barokatli, omadli yil bo'lsin. Yaxshi kunda ko'rishguncha sog'omon bo'linglar, podpischilarim.